xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalq uchun xizmat qiladi degan ezgu g'oya bugun amalda o'z ifodasini topmoqda. Zero davlat organlarining xalqqa sifatli xizmat ko'rsatishlari uchun bugun barcha shart-sharoitlar, keng imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Buning isbotini Olis So'x tumanida yaqindagina qurib, bugun foydalanishga topshirilgan davlat xizmatlari markazi binosi misolida ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda davlatimiz tomonidan davlat xizmatlari markazlarining infratuzilmasiga katta e'tibor qaratilmoqda. Mamlakatimizning barcha hududlarida yangi, zamonaviy, har tomonlama qulayliklarga ega davlat xizmatlari markazlarining binolari foydalanishga topshirilayotgani yuqoridagi fikrimizning yorqin dalilidir. Mazkur islohotlarning davomi sifatida kuni kecha Farg'ona viloyatining eng chekka hududlaridan biri hisoblanmish Tog'li So'x tumani markazida eng zamonaviy qulayliklarga ega bo'lgan davlat xizmatlari markazi binosi o'z ish faoliyatini boshladi. Davlat sherikchilik asosida bunyod etilgan binoning ochilish marosimi So'x tuman hokimligi hamda davlat xizmatlari agentligi Farg'ona viloyat boshqarmasi vakillari, tashkilotlar rahbarlari, nuroniy otaxonlar ishtirok etib, markazni aholiga xizmat ko'rsatishni boshlashi uchun tantanali ravishda ochib berdilar. Ilgari bitta hujjat olish uchun undan ortiq tashkilotlarga odamlar avora bo'lardi. Tumanimiz juda uzoqda 30 kilometr bir tomonda, ikkinchi tomondan 120 kilometrga cho'zilgan. Shu joylarda ham odamlar kelib shetda ishi bitmasa bir kun shetda yotib, ertaga keyin hujjatlarni olib ketardi. Hozir mana shu davlat xizmatlari markazi ochilishi munosabati bilan odamlar bir kunda hamma ishlarini bitta joyda bajarib ketyapti. Bu albatta xalqning ham vaqtini tejayapmiz. Ham xalqning roziligini olyapmiz. Xalq rozi bo'lsa, demak, davlatdan davlatimiz albatta ravnaq topadi. Vatanimiz mustaqilligining 28 yilligini nishonlash arafasida topshirilgan mazkur binoda bir vaqtning o'zida 30 nafar xodimlar bir kunda 400 dan ortiq murojaatchilarga xizmat ko'rsata oladilar. Bundan tashqari, markaz binosida bosh vazir qabulxonasi, investorlar xonasi, elektron navbat, bankomat, infokiosk va bolalar maydonchasi mavjud bo'lib, jismoniy va yuridik shaxslarga barcha shart-sharoitlar yaratib berilgan. Hozirgi kunda davlat xizmatlari markazlarining turlari 140 dan oshdi va shuningdek aholi kelib, bemalol foydalanib, barcha qulaylikka, zamonaviy qulaylikka ega bo'lgan va fuqarolar uchun qulay sharoit yaratilgan binolarda davlat idoralaridan xizmatdan foydalanmoqda. O'ylaymizki, chinam davlat xizmatlari markazida faoliyat yuritgan markaz xodimlari bizning fuqarolarimiz a'lo darajada xizmatlarini bajaradi. Darhaqiqat, mamlakatimizda aholiga sifatli xizmat ko'rsatish tizimi izchillik bilan takomillashtirilayotgani, aholining hayot sifati, investitsiya iqlimi, ishchanlik muhitini yaxshilash va tadbirkorlikni rivojlantirish imkonini yaratishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Olis tumanlarda aholiga sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida bu kabi zamonaviy, barcha qulayliklarga ega binolarning foydalanishga topshirilayotgani, tog'liklarning bugungi siyosatdan, amalga oshirilayotgan islohotlardan rozi bo'lib yashashlarida muhim omil bo'lib xizmat qilayotir. Jahongir Sobirov, Mashhur Hasanboyev, O'zbekiston 24 telekanali uchun So'x tumanidan tayyorlandi.